گهی کرسن فقیر منگا شا منگا گدا درمن چنان ازم منو بلسن اولوغ دنیا یسغمم دور هر بر هنرمندلر هر بر آوازخوانلرمز باشقا ایشلار بیلن شغللاشگان شو بخاطر بر لقمه نان تریلیگه توپایدیب شونگه مصروف شونی اوزیگه پیشه بیلیب یورگانمیز و شوندای من اوزیم دهقونچیلیگیم بور دهقونچیلیگ قیلمن مانا پاخته ایکنمن ارپه ایکنمن بوغدای ایکنمن قاول ایکنمن تربوز ایکنمن مانا شولار بیلن مصروفمن. نیست امید خلاصی زی فساد آفیل چون که تقدیر چنین بود چه تدبیر کنم. حال روز ماهی از دوستا اما بزددن بوی ایش آغار من 45 یل تار قولیگه پنجلارم تار دوستگه وینگن تار دوستگه سملان دوستگه وینگن رقم رقم آوازدان چکدگن قول بگون بلدی قولیگه آلد ایشلاب yerdan terpoqni iqitib ag'darib bunga sen bug'doy qo'shib arpa qo'shib paxta ekib osil olib yeyaman desa endi bu qo'lga ko'p qiyin ko'rinadi. Majbur bo'lsa odam qiladi degan. Hayotingiz, hozirgi hayotingiz haqida aytib bersangiz, hayot qanday o'tayapti? Hayot hech o'tmaydi. Ertang bilan choyni bo'lsa qaraymiz non pilislab ketgan. Bo'jiga un bo'lmasa non bo'lami? Bolalar peshinga dadajon nima qilamiz desa, xudo meribon bacham deymanda mo'tarsi kelib dash ketaman. Peshinga o'shirga o'zimni masruf qilaman, uyga kelayman. Ki balalarim ko'radi yig'layman. Kelsam o'zim yig'layman de. Nima de? Nima kerak? Kimga aytayman bu gapni? Kechani balalarim so'raydi, dadajon peshin o'tdi, kecha qanday qilamiz? Açam xudo meribon deyman diye. Bir mincha undi topar, mincha qorar, keskan osh deymiz, bichoq bilan qirqar, suvga qaynatar. Bachalarim dedim, bu shu ro'zgor o'tadi bacham muborza deyman. Bachagilar aytadi, endi ular katta-katta bo'lgan, 20ga kirgan, 22ga kirgan. Aytasiz, dadajon, siz muborza qilgansiz. Bizda siz davlodingiz, bizda muborza qilamiz deydi. Bu bir ro'z bo'lsa ekan, ikki ro'z bo'lsa ekan, yalg'usi bir oy bo'lsa ekan. Bu umr bu sozga o'tami? 57 ga kirdim. Meni shu g'amga 5 yil yog'lig'imda tilimdan xat beraman. Shu holatda bo'lsa 5 yilga men yo'qman. Dehqonchilik ishlari bilan shug'ullanayotgan ekansiz. Bu hayotingiz uchun qanday bir o'zgarish olib kelmaydimi? Bilta 180,000 rubl kishi zurat qilar ekan. Sizdan undan bundan bir raqam qilib hamkorlik qilishib akalla shu yetay bo'l yaxshi bo'lamanmi deb bo'l birlagri pas qoldi bo'lmadi o'sha doim mana shu yekin bo'ldi qishga bo'ladi maysa tasa bu yaxshi bo'lib bo'lar hamal savrdida keling yog'in bo'lmaydi yekinlar qurib ketasiz. Ziroat sohasida ish olib bordingiz yaxshi natija olmadingiz nihoyat nima qilmoqchisiz siz mana ro'zg'or o'tkazish uchun qiynalmoqda ekansiz. Kecha bir bajaycha o'ylaymanki nima ish qilsam. Qaqqa borsam, nima qilsam, imkoni bo'lmagan shu Eron chiqsam, borsam o'sha yerdagi bir yetimchilik qilsam. Hatto mana shu yerga g'avur qilib yotibman. Imkoniyat yo'q, shu yerdan bir yoqqa chiqarga imkoniyat yo'q, yolg'usi. Kobulga borarga imkoniyat mani shaxsan o'zimga yo'q. Chor mutarkira imkoniyat yo'q, mana shu yerdan Kobulga borib bir ish axtarsam. Bo'lmasa olam, qila olaman men. Bir o'talga foydali ham qila olaman, choyni piyolam yuva olaman, qozon tovoq ham yuva olaman. Radio televizioni Shubirg'on shahriga vazifati mudiri farasida 30 yil men xizmat qildim. 45 yil san'at yo'liga xizmat qildim. 30 yil ham qalam bilan edi, 45 yil ham mana shu ohang edi, shu hunar edi, shu musiqa edi. Ofisni o'qitar edim, Navoiyni o'qitar edim, Sa'dni o'qitar edim, Fuzulni o'qitar edim, Mashrabni o'qitar edim, Bedilni o'qitar edim. Bir she'r topay shu jamiyaga chiqaray taqdim qilay. Shuni bilan sargardon edim. Ammo bugun ishtiboq qilib ekanman. Keyin shuni qabati boshqa bir ish bo'lsa edi, ehtiyoj bo'lmay ekanman. Ko'p qatti man
Yalqız soyib endi sizni savolingiz bir umumiy savol qilib qo'ydingiz. Bu to'g'ri sizni bir savolingizga men kamas kam 5 soat suhbat qilsam ham kam. Men ko'p qattiq hunar san'at sevar, hunar sevar, farhang sevar do'stlarimni ko'p qattiq bilamadim. Endi mana hunarmandlar vaziyati yaxshi emas dedingiz. Siz boshqa hunarmandlar bilan ham aloqadamisiz? Mana shamoldagi hunarmandlar bilan ular nima ish qilyapti? Imkoniyati bor biror do'kon qilgan, imkoniyati yo'g'i bir rela qilib bozorga chiqqan. Ana zamindori bizga o'xshab dehqonchilik qilgan. Janob Kamol Seymon, endi Taliban hukumatı bu borada biron zamina yaratgan emasmi? Go'yo mana sizlarning bu musiqadan man qildi, keyin u yerda madaniyat xabarlar idorasi bor, ular bilan aloqa qurib bilan hamkorlik yo qanday bir ish bunday masalalar uchun harakat qilmadingizmi? Yangi kel bo'ldi, bular ham yangi harakat qilyapti. Inshaalloh keyinga bular ham ijoza berar deyman. Inshaalloh himoya qilar bizlarni deb shunda umidvorliklarim bor. Buni endi siz oldinroq suhbatlaringizda aytdingizki, go'yo men Afg'onistondan tashqariga borib ham misol qo'shiq o'qidim yo musiqa chertdim dedingiz. Endi o'sha tashqi safarlaringiz haqida aytib bersangiz, qaysi mamlakatlarga bordingiz va qanday qo'shiqlar, konsertlar ijro etdingiz? Bir ohang tuzatdik, shu saydida aytdilar, Ahmadi keldi. She'ri ham o'zimdan, ohang ham o'zimdan. So'ra bu kishi ko'rdi u, toyit qildi u. So'ra shu do'sti afg'on hind bo'ldi, shunga Karzay bilan 280 nafar bilan urushdik. Vakili bir nima 20 o'shlarga unarman dedi. Bordi-chi Hindistonga, o'sha yerda o'tal oshiq qoya bizga joy berdi u. 12 kun qoldi, so'ra shu ohangni o'qidim. Abu Layla salomimda bobomni ko'rgani keldim. Bayo Layla vay kalomimda bobolar ko'r gel keldim. Salom ay xalq Hindiston, bobom kezgan azar bog'i buston. Manam farzand Turkiston, bobom de ko'r gel keldim. Ziyorat tosh mahal qarzim, ibodat og'rada farzim. Yeshit shovi jahon arzim, bobom de ko'r gel keldim. Shu ohangga ko'p istiqbol bo'ldi. Boburning nevaralari hammasi hindu bo'lib ketgan, quloqlariga tarjima bo'layotgan muallif qo'yilgan ekan. Bular ko'p istiqbol qildilar. Ha, shuni dubora o'qi. Ha, shuni dubora o'qi deb boshladi bular. Ay, kush qilib o'qib berdik so'rab.